Koronavirus nafaqat O'zbekiston, balki butun dunyo turizm sohasiga halokatli ta'sir ko'rsatmoqda. Hozirga qadar 100 dan ortiq davlat koronavirus tarqaganini e'lon qilishdi. Bu esa ham ushbu mamlakatlardagi aholi va ham sayyohlarni nihoyatda ehtiyot bo'lishga undamoqda. Hozirning o'zida ko'pgina xalqaro parvozlar bekor qilindi. Ba'zilari, masalan, Xitoyga va Xitoydan parvozlar hukumatlarning cheklovlari natijasida bekor bo'ldi. Boshqalari esa yetarli sondagi yo'lovchilar bo'lmagani uchun bekor qilinmoqda. O'zbekistonga kelsak, hukumatning 27-fevralda e'lon qilgan qarori bilan mart oyi boshidan koronavirus tarqagan mamlakatlardan tashrif buyurayotgan yo'lovchilar hamda ko'plab davlatlar fuqarolariga karantin tartibi joriy qilingan. Oradan bir hafta o'tdi. Vaziyat tez o'zgarmoqda. Biz shuningdek ushbu qarorda nazarda tutilgan cheklovlarning amalga tatbiq qilinmayotganligini ham ko'rmoqdamiz. Bu esa sayyohlar orasida tushunmovchiliklarga sabab bo'lyapti. Masalan, Britaniyadan borgan sayyohlar nazariy jihatdan 14 kunlik tibbiy kuzatuvga olinishlari kerak. Ammo amalda bunday bo'lmayapti. Shuning uchun odamlar O'zbekistonga borishsa, mehmonxonada tibbiy kuzatuvga olinadilarmi, yo'qmi bilishmayapti. Ko'pchilik O'zbekistonga safarini bekor qilyapti yoki vaziyat o'nglanib qolar degan umidda keyinga qoldirmoqda. Hozirda Jahon sog'liq tashkiloti koronavirus epidemiyasi aprel oyi o'rtalarida yuqori cho'qqisiga chiqishi va undan keyin havolar isishi bilan virusga chalinish hollari kamayishini bashorat qilishmoqda. Virus O'zbekiston turizm sohasiga qanday ta'sir qilishini hozircha aniq aytish qiyin. O'zbekistonning o'zida hozirgacha koronavirus holati aniqlanmagan. Ammo virus borgan sari ko'proq davlatlarda tarqayotgani nazarda tutilsa, O'zbekistonni ham butkul istisno qilish qiyin. Bu kabi holatda nafaqat O'zbekiston koronavirus tarqagan davlatlardan sayyohlarning kelishini istamasligi, balki sayyohlarning o'zlari ham O'zbekistonga safar qilishdan tiyilishlari mumkin. Barcha davlatlarda ommaviy tadbirlar, masalan, Navruzga o'xshagan bayram tadbirlarining bekor qilinayotganligiga guvoh bo'lmoqdamiz. Men O'zbek turizm va O'zbekiston hukumatidan turli davlatlar fuqarolariga O'zbekistonga sayohat bo'yicha aniq maslahatlar berib borishini istagan bo'lardim. 27-fevral kuni hukumat qaror chiqargan. Ammo undan buyon bir haftadan ko'proq vaqt o'tdi. Vaziyat juda tez o'zgarmoqda. Har kunlik vaziyat turli davlatlar fuqarolarining sayohatiga qanday ta'sir ko'rsatishi mumkinligi borasidagi axborot har kuni zarur. Bu kabi ma'lumotlar ingliz va rus tillari hamda O'zbekistonga borayotgan sayyohlar uchun boshqa asosiy tillarda O'zbek turizm va tashqi ishlar vazirligining rasmiy veb-sayti va boshqa axborot vositalari orqali har kuni e'lon qilib borilishi kerakdir. And then the other key languages of tourists visiting Uzbekistan. And it needs to be widely distributed. It needs to be available on the Uzbek tourism website and social media channels. It should be on the Ministry of Foreign Affairs website. And it should be made available daily to Uzbekistan's embassies abroad.